Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Studiyaga bugun doktor Inamdarni taklif qildik. Juda ko'p savollar yuzasidan, ya'ni bemorlarimiz tomonidan kelayotgan savollar yuzasidan javob olish uchun. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga doktor Inamdar. Birinchi savolimizga o'tamiz. Farzandlik muammosi bo'yicha juda ko'p juftliklar sizga murojaat qilishadi albatta. Eng ko'p uchraydigan erkaklik muammosi nimada? Ha, yaxshi savol. Bepushtlikning 50% holatlarida sabab erkak kishida bo'ladi. Bepushtlikning sabablarini aytadigan bo'lsak, keng tarqalgan holatlardan birinchisi erkak kishida hammasi normada, urug' foizi normada, harakatchanligi normada, morfologiyasi normada, lekin homiladorlik bo'lmayapti. Ikkinchi keng tarqalgan sababga keladigan bo'lsak, oligoastenoteratozoospermiya OATS deb qisqacha nomlasak ham bo'ladi. Bunaqa holatlarda yoki urug' soni past, yoki harakatchanligi past, yoki morfologiyasi past va hammasi past. Va uchinchi eng ko'p uchraydigan holat azospermiya. Azospermiyada sperma urug'i bo'lmaydi. Bunaqa holatda biz xirurgiya yo'li bilan moyakdan urug'ni olamiz. To'rtinchi sabab. Erkak kishida jinsiy aloqa bilan qanaqadir muammo bo'lishi mumkin. Yoki ereksiya yoki eyakulyatsiya bilan bog'liq muammo bo'lsa ham bepushtlikka sabab bo'lishi mumkin. Lekin odatda bunaqa bemorlar bizga emas, urolog yoki ginekolog ko'rigiga borishadi. Bundan umumlashtirish mumkinki, birinchi eng ko'p uchraydigan holat hech qachon faktor yoki sabab topilmasligi. Ikkinchisi OATS, uchinchisi esa azospermiya holati hisoblanadi. Tahlilda spermogramma yaxshi chiqqan, lekin yillar davomida befarzand bo'lib yurgan bemorlaringiz bormi? Bizda bunaqa bemorlar ko'p. Birinchi savolingizga tushuntirganimdek, erkakda sperma analizi normada bo'la turib, hamma narsa normada bo'lsa ham juftlik bolali bo'la olmasligi. Ilmiy tilda biz buni noma'lum bepushtlik deb ataymiz. Ayolda ham va erkak urug'ida ham muammo topilmasa, ovulyatsiyada o'z vaqtida bo'lsa, bachadon naylarida ham ayb topilmasa, xatolik mikroskopik darajada ko'zga ko'rinmas bo'lishi mumkin va bu hozircha ilm-fanga noma'lum holat. Bunaqa holatlarda, ya'ni sababsiz farzandli bo'la olmayotgan juftliklarga eko qilishni tavsiya etamiz. Chunki eko bu holatda homiladorlikni yuqori foizlarda kafolatlay oladi. Eko sizga vaqtdan yutishga va tezroq farzandli bo'lishingizga yordam beradi. Ish tajribamdan aytadigan bo'lsam, 40% bemorlarimiz sababsiz bepushtlik bilan kelishadi. Erkakning urug'i butunlay normada, ayol ham sog'lom, lekin juftlik bolali bo'la olmaydi. Bizda 2 yildan 20 yilgacha farzandli bo'la olmagan bemorlarimizning ko'plari homilador bo'lib, allaqachon farzandli ham bo'lganlar. Eslab qoling, agar turmush o'rtog'ingizning urug'i normada bo'lsa, sizga hech qanaqa davo kerak degani emas. Eslab qoling, agar turmush o'rtog'ingizning urug'i normada bo'lsa, sizga hech qanaqa davo kerak emas degani emas. Shu holatda ham sizga qanaqadir davo kerak bo'lishi mumkin. Va siz sababsiz bepushtlik kategoriyasiga kirishingiz mumkin. Ya'ni muammo mikroskopik darajada bo'ladi va hozirgi tibbiyot uni ko'rishga ojiz ham bo'lishi mumkin. Keling endi buni qarama-qarshi tomon haqida gaplashamiz. Erkakda urug' foizi past yoki 0 bo'lishiga qaramay, juftlik farzandli bo'lsa, bu holat juda kam uchraydigan holat hisoblanadi. Shuning uchun bitta spermogramma erkakning bepushtligini ko'rsatib beradigan aniq 100% tashxis emas. Agar erkakda faqat spermogramma yomon bo'lsa, unda u erkakda muammo bor degani emas. Chunki u har xil holatlarga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun biz bitta spermogrammaga ishonib ish ko'rmaymiz. Agar spermogramma normada chiqmasa, 7 kundan keyin yana qayta topshiramiz. Shunda haqiqatdan ham normada emasmi yoki bu qanaqadir holatga bog'liq bo'lganmi aniq bilib olamiz. Agar qayta topshirilgandagi holatda ham foizi, harakatchanligi past bo'lsa, unda tabiiy yo'l bilan homilador bo'lishga ehtimollik juda past. Shunaqa mo'jizali holatlar ham bo'lishi mumkin. Ya'ni sperma foizi pastligi, azospermiya vaqtinchalik qaysidir sabablarga ko'ra sodir bo'lishi mumkin. Masalan, bemor qanaqadir infeksiya boshidan o'tkazgan bo'lishi mumkin. Qanaqadir avtohalokat yoki juda qattiq stress sabab bo'lib, urug' foizi vaqtinchalik noto'g'ri ko'rsatilgan bo'lishi mumkin. Agar odatda 2 marta tekshiradigan bo'lsak ham, foiz juda past bo'lib chiqsa, aslida unaqa bo'lmasligi mumkin. va juftlik homiladorlikka erishadi. Lekin aslida bunday muammolarda tabiiy homiladorlikka erishish
juda kam uchraydigan holat hisoblanadi. Meni esimdan chiqmaydigan bitta holat bor. 2 yillar oldin juftlik kelgan. Erkakni urug' foizi juda past bo'lgani uchun eko maslahat berganmiz. Eko kuni erkak analiz topshirganda analizdan urug' topilmagan, lekin bu juftlik oldin bolali bo'lgan. Shunda biz jarrohlik yo'li bilan urug' olishga harakat qilib ko'rganmiz. Tesa qilganmiz va hayron qoldiradigan jihati bilasizmi nima? Tesa bilan ham urug' topilmagan. Keyin biz chuqurroq surishtirganimizda kuniga juda ko'p sigaret chekkanini bilganmiz. Bitta dona maslahat, ya'ni chekishni to'xtatish maslahati juda ham katta foyda bergan. Eng qiziq joyini aytaymi? Bir necha oydan so'ng juftlik tabiiy homiladorlik bilan kelgan. Tasavvur qilyapsizmi? Ular hayratlanishgan. Biz esa chekish sababli erkakning urug'i vaqtinchalik pasayib ketganligini bilganmiz. Biz ularni urug'larini yana tekshirib ko'rganmiz. Urug' butunlay normada, soni 100 million va 80% harakatchanligi bor edi. Mana shu misol bo'la oladi. Eslab qoling, agar siz chekayotgan bo'lsangiz, bu jiddiy urug' foizi bilan muammolarga olib kelishi mumkin. Va agar to'xtatgan taqdiringizda ham hech kim sizga kafolat bera olmaydi. Urug' foizi yana qayta joyiga tushadi deb. Har bir insonning organizmi individual. Sigaretni to'xtatgan taqdiringizda ham urug' foizi qayta tiklanmasligi mumkin. Shuning uchun chekishni bugunning o'zida to'xtatgan ma'qul. Hozirda aytib o'tganingizdek, chekish sperma foiziga ta'sir qiladi va shunga o'xshash qaysi omillar bunga ta'sir qiladi? Yaxshi savol. Erkaklar orasida eng ko'p uchraydigan xavfli odatlardan biri bu chekish. Ikkinchisi spirtli ichimliklarga bog'lanib qolish. Uchinchisi boshqa giyohvand moddalar iste'mol qilish. To'rtinchi yomon odat emas, balki majburiyat yuzasidan. Ish bo'yicha yoki boshqa sabablar bo'yicha davomiy tik turish yoki doimiy o'tirish varikotselga olib kelishi mumkin va moyakni haroratini oshirib, urug' foizini tushirib yuborishi mumkin. Shunda chekish, spirtli ichimliklar, giyohvand moddalarga bog'lanib qolish, davomiy turish yoki o'tirib ishlash shu 4 holatni oldini oladigan bo'lsa, ya'ni sog'lom turmush tarziga rioya qiladigan bo'lsangiz, juda yaxshi urug' foiziga ega bo'lishingiz mumkin. Ko'pchilik erkaklar ayol kishida muammo deb ayol kishi davolab yuradi. Aslida o'zida muammo bo'ladi. Shunday holatlar sizda yuz berganmi? Bu faqat O'zbekistonda emas, balki butun dunyoda keng tarqalgan holat hisoblanadi. O'zi juftliklarda bepushtlik bo'lsa, birinchi qilinadigan ish bu ayolni ayblash va davolashni ham, analizlarni ham ayolning o'zi bilan boshlash. Har doim erkaklar aytadi: "Men butunlay sog'lomman, aloqa qila olyapman va meni sog'ligim joyida. Menga holatimni baholash kerak emas" deb o'ylashadi. Lekin hozirgi kunda ginekologning birinchi ko'rigidayoq sperma analizi topshirtirmagan holatlar juda kam bo'ladi. Shunda bunaqa bemorlar bizga kelmaydilar. Bizni bemorlarimiz allaqachon ko'pgina shifokorlar ko'rigida bo'ladi va shifokorlarni birinchi kelishlaridayoq, birinchi kelishda bo'lmasa ham davo jarayonining boshlanishidayoq sperma analizi topshirishini tavsiya qilinadi. Bunaqa holatlar juda kam uchraydi, lekin baribir bor. Qachonki juftlikda ikkilamchi bepushtlik bo'lsa, ya'ni juftlikning allaqachon bittasi bolasi bo'lsa, bu holatni shifokor ularga bepushtlik darajasini baholashi shart emas deb o'ylaydi va faqat ayolni davolaydi. Bunaqa holatlarni ko'pini ko'rganmiz. Shifokor erini holatini normada, oldin farzandli bo'lgan deb erkakka e'tiborini qaratmaydi va o'sha bemorlar bizni ko'rigimizga kelganida bizni protokolimiz bo'yicha spermogramma topshirishadi. Analizlarni ko'rganimizda spermogramma sezilarli darajada yomon chiqadi. Juftlik farzandli bo'la turib yoki yoshi tufayli yoki yomon odatlari va tanadagi boshqa sabablarga ko'ra erda urug' bilan bog'liq muammolar bo'lishi mumkin. Shuning uchun juftlikning bitta sog'lom farzandi bo'lsa ham vaqt yo'qotmaslik uchun har doim xotinni birinchi ko'rikdayoq holatini baholash har doim eng to'g'ri variant. Birinchi ko'rikda bo'lmasa ham davoning boshlang'ich bosqichida baholagan yaxshiroq.
Varikatsel kasalligi erkak kishining farzandli bo'lishiga qanchalik xalaqit beradi yoki bermaydi? Varikotsel bepushtlikka olib kelishi mumkin. Lekin UZI qilib diagnoz qo'ygan varikotsel bepushtlikka olib kelmaydi. O'zbekistonda odatda nima qilinadi? Bemor kelishi bilan, urug' topshirish bilan bir qatorda UZI ham tavsiya qilinadi. UZIda bemorda varikotsel borligi aniqlansa, operatsiya yo'li bilan oldirib tashlash maslahat beriladi. Aslida bu UZIda ko'ringan varikotselning bepushtlikka ta'siri bo'lmaydi. Varikotsel qachon oldirilishi kerak? Qachonki u klinik yo'l bilan sezilarli darajada bo'lsa, ko'rinish jihatdan qo'l bilan his qiladigan darajada bo'lsagina bepushtlikka ta'sir qilishi mumkin. Mana shu holatdagi varikotsel moyakdagi bosimni ko'tarib yuboradi va shuni hisobiga urug'lar harakatchanligi, morfologiyasi va soni pasayib ketishi mumkin. Varikotselga davo kerak va bu davo jarrohlik amaliyoti. Varikotselni pasaytirib beradigan hech qanaqa dori yo'q. Mana shuni takror aytaman. Varikotselga klinik yo'l bilan diagnoz qo'yilishi kerak, UZI orqali emas. Yana bitta savolimiz shundan iborat: stress, uyqusizlik sperma analiziga qanday nojo'ya ta'sir qiladi? Erkaklardagi stressga keladigan bo'lsak, stress bepushtlikka ta'sir qila oladi. Stress spermogramma analiziga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilmaydi. Ya'ni sperma foizi tushib ketishiga olib kelmaydi. Stressni bepushtlikka qanday ta'siri bor desak, aloqani oralig'ini o'zgartirib ta'sir qilishi mumkin yoki ereksiyaga yoki eyakulyatsiyaga ta'sir qilishi mumkin. Azospermiyaga yoki oligospermiyaga olib kelar darajada stress olish uchun u inson Ikkinchi jahon urushida qatnashayotgan bo'lishi kerak. Boshqa holatlarda esa stressning o'zi urug' foizini juda sezilarli darajada tushirib, bepushtlikkacha olib kelmaydi. Testosteron normada, lekin bepushtlik tashxisi qo'yilgan. Amaliyotingizda bunday holat bo'lganmi? Ha. Testosteron bepushtlikning darajasini aniqlashda kerak bo'ladigan analizlardan biri hisoblanadi. Lekin testosteron erning urug'ini belgilab beradigan analiz emas. Testosteron normada bo'la turib ham erning urug'i 0% bo'lishi ham mumkin. Testosteron normada bo'la turib, erda urug' foizi juda past ham bo'lishi mumkin. Yoki testosteron normada bo'lib, erkakning bepushtligiga boshqa ko'p sabablar bo'lishi mumkin. Shuning uchun normadagi testosteron erkakda pushtini normada ekanligini ko'rsatib bermaydi. Va aksincha, past ko'rsatkichdagi testosteron bepushtlikning aniq sababi bo'lavermaydi. Bepushtlikning sababi boshqa bo'lishi mumkin. Buni umumiy jihatdan baholash kerak. Bizga ba'zi bemorlar, "Doktor, meni testosteronim normada" deb analiz bilan keladi. Lekin bu analiz hech narsani anglatmaydi. Faqatgina bitta analiz bilan xulosa qilinmaydi. Muammoni aniqlash uchun reproduktologga murojaat qilish yaxshiroq bo'ladi. U sizga muammo aynan nimada ekanligini aniqlashda va farzandli bo'lishingizga yordam berishi mumkin. Yana bitta savolimiz: kimlarga eko shart emas? Men kimga eko kerak bo'lishini ayta olaman. Eko kimga kerak emas desak, farzand ko'rishni xohlamaydiganlarga kerak emas. Qolgan barchaga eko kerak bo'lishi mumkin. Siz hech qachon holatni o'rganmay turib, bu bemorga eko kerak bo'lmaydi deb ayta olmaysiz. Agar siz homilador bo'la olmayotgan bo'lsangiz, holatingizni tekshirib, shunga qarab eko kerak yoki kerak emasligini aytsa bo'ladi. Eko kerak emas deydigan bemorlarga kelsak, bunday bemorlar bo'lmaydi. Faqatgina farzand ko'rishni xohlamaydiganlarga eko kerak bo'lmaydi. Farzandli bo'la olmaydigan yoki qandaydir muammosi bor bemorlarga biz ekoni tavsiya qilamiz. Xullas, eko kerak bo'lmagan va tabiiy homilador bo'la olmaydigan bemorlar guruhi bo'lmaydi. Hammasiga avval tekshiruv zarur. Yana bir savolimiz: nima uchun ba'zi hollarda eko bir marotabada o'xshamaydi?
Ekoning muvaffaqiyatsiz bo'lishiga bir nechta sabablar bo'lishi mumkin. Lekin reproduktolog eko programmasini boshlashdan oldin to'g'rilasa bo'ladigan va ko'zga ko'rinadigan xatoliklarni to'g'rilab ketishga harakat qiladi. Shunday qilib, men hozir hamma to'g'rilasa bo'ladigan muammolar reproduktolog tomonidan to'g'rilangandan keyin holat haqida gapiraman. Hamma muammolar davolanib turib, shunda ham juftlik homilador bo'la olmasa, bunga ko'plab sabablar bo'lishi mumkin. Eng ko'p uchraydigan holatlardan biri embriondagi xatolik bo'lib, bu embrionning genetik jihatdan nosog'lomligi hisoblanadi. Buni PGD analizi bilan ham yoki hozirgi kunda ilm-fanga ma'lum bo'lgan barcha tekshiruvlar bilan ham aniqlab bo'lmaydi. Bitta insoniy hujayrada 150 mingga yaqin genlar mavjud. Agar embriondan biopsiya olingan taqdirda ham biz unda ko'ra oladiganimiz bitta gen yoki bir nechta genlar bo'ladi. Yoki xromosomalarning bo'laklari bo'lishi mumkin. Biz bitta urinishda embrionning barcha genlarini tekshirib baholay olmaymiz. Shunday ekan, muammolar genetikaning ko'plab darajalarida bo'lishi mumkin. Shuning uchun, agar eko o'xshamasa, 80% holatlarda ko'p ehtimol bilan xatolik embrionda bo'ladi. PGD qildirgan embrioningiz ham rivojlanib ketmasa, shunda ham ko'p ehtimol bilan xatolik embrionda bo'ladi. Qolgan 20% holatlarda muammo endometriy qavatida. Embrionni noto'g'ri vaqtda bachadonga joylashtirish bilan bog'liq holat bo'lishi mumkin. Yoki muammo gormonlarda ham bo'lishi mumkin. Yoki muammo kundalik tekshiruvlarda, ya'ni UZI tekshiruvlarda ko'rinmas darajada bo'lishi ham mumkin. Xuddi kichik polip yoki endometriydagi qanaqadir xatolik unga gesteroskopiya amaliyoti singari maxsus tekshiruv va amaliyot kerak bo'lishi mumkin. Qachonki bizda embrion o'tkazib berilgandan keyin bu amaliyot o'xshamasa, biz juftlikni qaytadan holatini baholab chiqamiz. Ko'p holatlarda genetik muammolarni to'g'rilab bo'lmaydi va biz o'zimiz to'g'rilasak bo'ladigan muammolar ham bo'lib turadi. Siz erkaklarga ko'p marotaba aytadigan va ular bajarmaydigan maslahat qaysi? Bu chekishni to'xtatish. Biz hamma bemorlarga tavsiya beramiz, lekin hech kim to'xtatmaydi. Ikkinchi tavsiya bo'lsa, agar ortiqcha vazningiz bo'lsa, vazn tashlang. Sog'lom turmush tarziga amal qiling. Turmush tarzingiz sog'lom ovqatlanish va doimiy jismoniy mashqni o'z ichiga olgan bo'lsin. Hech kim quloq solmaydi. Lekin biz bemorlarni sog'lom turmush tarziga amal qilishlarini va chekishni tashlashini xohlaymiz. Bu tavsiyalarni o'zi bilan sizda urug' foizi yaxshilanib, tabiiy homiladorlikka erisha olasiz va bizni oldimizga kelishingiz shart bo'lmaydi. Bilsangiz kerak, erkaklar aslida o'g'il farzand xohlashadi va bu eko amaliyoti orqali qilinsa bo'ladigan amaliyotmi? Yaxshi savol. Bizdagi 20-30% bemorlarimiz o'g'il farzandlik bo'lish uchun kelishadi. Eko o'g'il farzandlik bo'lish uchun eng effektiv va eng yaxshi variant. Ikkinchi variant esa charchoqli va vaqt o'tkazadigan variant. Agar ikkinchi variantni tanlaydigan bo'lsangiz, ya'ni tabiiy yo'l bilan homilador bo'lib, homiladorlik davrida bolani tekshiradigan bo'lsangiz, agar qiz farzand bo'lib chiqsa, abort qildirishingizga to'g'ri keladi va vaqtingizni behuda ketkazasiz. Va bizga yetarlicha follikulalaringiz qolmaganida kelasiz. Bunday holatda biz sizga hatto eko bilan ham o'g'il farzand qilib bera olmasligimiz mumkin. Shunday ekan, agar o'g'il farzand xohlasangiz, eng yaxshi variant eko. Tuxumdonlaringizda yetarlicha rezerv bo'lgan vaqtida keling. Erkaklar sog'lom bo'lish uchun eng asosiy 5 ta tavsiya bering. Oddiy savol. Chekishni to'xtating. Spirtli ichimliklarni
to'xtating. Boshqa qanaqadir qaramliklaringizdan voz keching. Sog'lom turmush tarzini boshlang. Bu degani sog'lom ovqatlanish va doimiy jismoniy mashqlar. Sog'lom ovqatlanish deganda qanaqadir Instagramda ko'rgan zamonaviy dieta turi emas. Men avokado yoki qanaqadir maxsus yog' turidan yeyman degani emas. Sog'lom ovqatlanish deganda har kuni uyingizda nima yeyotgan bo'lsangiz, o'shani yeyishda davom eting. Ko'chaga chiqib spagetti, pizza va qayta ishlangan ovqatlarni yemaslikka harakat qiling. Eng oxirgisi esa uzoq tik turishdan cheklaning. Uzoq tik turish varikatselga olib kelishi mumkin. Spirtli ichimliklar, giyohvand moddalarni to'xtatish, dieta va jismoniy mashqlar va uzoq davomiy tik turishdan cheklanish. Eko jarayonlarida o'zingizni hayron qoldirgan holatdan 3 tasini misol keltiring. Ha, birinchi va eng muhimi, men bir bemorimizni eslayman. 10 marta perinoz qildirib o'xshamagan va 11-perinosda homiladorlikka erishgan va bepushtlikka qarshi uzoq davom etgan jangda yutib chiqqan. Biz ko'p harakat qilganmiz. Gastroskopiya, adenomiozni davolaganmiz. Har xil eko markazlarida ko'plab perinozlar bo'lgan. Miracle Eco'dagi uning 3-perinosida o'xshaganida men juda ham xursand bo'lgan edim. Bu birinchisi. Ikkinchisi, bizda 48 yoshlik ayol o'zining tuxum hujayralaridan homilador bo'lgani va bu bemor allaqachon 1 oy oldin bolalik bo'ldi. Qiziqarlisi shundaki, bu bemorning keyingi bolalari uchun ham yana qo'shimcha embrionlari borligi, bu ham yoqimli holat. Uchinchisi, ikkita bemorimizdan 20 ga yaqin tuxum hujayra olganmiz va faqatgina 1 dona embrion hosil bo'lgan. Biz ham, bemorlar ham xavotirga tushganmiz. Nima bo'lishi haqida. Lekin o'sha 1 dona embrionlar homiladorlik berdi va ikkala bemorimizda ham hozirgi kunda farzandlari bor. Shunday qilib, shu 3 holatni eslayman va butun umrga eslab qolaman. Uzoq yillardan beri befarzand yurgan erkaklarga qanday maslahat berardingiz? Quloq soling. Agar siz 5 yildan buyon farzandli bo'lishga harakat qilayotgan bo'lsangiz, lekin farzandli bo'la olmayotgan bo'lsangiz, eng yaxshi davo eko. Agar sizda normadagi urug' foizi bo'lsa ham, siz allaqachon 5 yil davomida harakat qilib ko'rgansiz. Siz xuddi shu davolanishda davom etib, vaqtingizni ketkazmasligingiz kerak. Qanchalik ko'p vaqt sarflaganingiz sari eko bilan ham sizga homiladorlik bera olmay qolishimiz mumkin. Agar juda ham kech keladigan bo'lsangiz, iloji boricha vaqtliroq kelganingiz yaxshiroq. Chunki siz uchun eko eng yaxshi variant. Doktor Inamdar, bugungi suhbat uchun kattakon minnatdorchilik bildiramiz va keyingi suhbatlarda ko'rishib qolguncha xayr. Salomat bo'ling.